Uchtepa tumani, Algoritm 31-kvartalga kelganmiz. 4 etajli дом ni 4-etajda 3 xonali, remonti yaxshi, 60 kvadratli, 77 serali uyimizda срочный 66 ming dollar стартовый baholadi. Yana kelishadigan joyi bor. Gaz заправка yaqin, maktab yaqin, bog'cha yaqin, Ahmad Jo'ja yaqin, Million yaqin, yaxshi zo'r ходовой lokatsiyalarda 3 xona bo'ladi. Xonalarni sizlarga tanishtiraman. Kirish qismi bu yoqdan, o'ng tomonda bitta yotoqxonasi bor, bolalar yotoqxonasi, bu yerda hammomi и hojatxonasi. Bu yerda hojatxonasi bor. Yaxshi, ochishga неудобный lik uchun men ochmadim. Xo'p. Bu yerda ikkinchi xona, kattalar yotoqxonasi bo'ladi. Yaxshi дом, 77-seriya. Bu yerda mehmonxonasi bor. Mebel, texnika olib chiqib ketilar ekan. Bu yerda o'tirib ovqatlanadigan joyi bor. Bu yerda oshxonasi, yana bitta bu yerda o'tirib ovqatlanadigan joy. 60 kvadrat, стартовый narxi 66 ming dollar, 3 xonali. Egalari nomerini yozib qo'yamiz. Pastda bitta стоянка si ham bor ekan. Kelasizlar, ko'rasizlar, yoqadigan bo'lsa, barakasini qilib olasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.